alloh va taolodan qalbimizdan mahalliychilik urug'ini kibrni millatchilikni sug'urib tashlashligini so'raymiz biz millat deganda o'zbek millatini tojik millatini yoki ma'lum bir mansub millatni nazarda tutmaymiz birodarlar o'zbekiston ko'p millatli ko'p konfessiyali davlat ko'p millat bu joyda yashovchi har bir millat o'zbekistonlik bo'ladi shuning uchun o'zbekiston deganda faqat biz o'zbeklarni nazarda tutmaymiz millat deganda faqat bitta o'zbekni yoki boshqa millatni nazarda tutmaymiz biz millat deganda musulmon millatini nazarda tutamiz birinchi o'rinda haligi yomon ko'rayotgan millatchilik boshqa u mahalliychilik musaylamatul kazzobni qo'shinida bir odam bo'lgan ekan askar o'shani gapi yozib qolingan mashhur bir gap bu aytgan men qo'mondonim musaylamani yolg'onchiligini yaxshi bilaman dushman tarafimizning rahbari muhammadni ham yaxshi bilaman uning haq payg'ambar ekanligini ham yaxshi bilaman sohibi musaylamani yolg'onchiligini ham yaxshi bilaman lekin men baribir musaylamaning qo'shnida xizmat qilaman chunki men bani hanifdanman degan musaylamaning qabilasidanman degan qabiladoshlik mahalliychilik shuning uchun maskan bilan mahalla bilan yer bilan faxrlanmaylik jannatdan ortiq go'zal yaxshi maskan bormidi hazrati odam alayhissalom jannatda nima bo'lsa bo'ldilar ko'p ibodat qilishlik bilan faxrlanmaylik iblis ko'p ibodat qilgandi oxirida nima bo'lsa bo'ldi ko'p ilmimiz bilan faxrlanmaylik bal'amning ilmi ortiq edi muso alayhissalom davrida bani isroilda yashagan ismi azamni bilgan bir olim edi oxirida nima bo'lsa bo'ldi kofir bo'lib ketdi maskan ibodat ilm va yaxshi do'stlarimiz bilan solih odamlar bilan ko'p maqtanmaylik yaxshi odamlar bilan birga yuramanku deb suyanib qolmaylik faqat muhammad alayhissalomdan ortiq solih kishi bormidi lekin muhammad alayhissalomni ko'rib yashab bir zamonda turib u kishiga qarindosh bo'lib islom lazzatidan bebahra ketganlar qancha bo'ldi biz allohning xizmatini qilishda davom etaylik deydilar xotimul asom rahmaulloh mashhur mashohihlardan yuqoridagi gap ham u kishini gaplari biz ollohni xizmatini qilishda davom etaylik ollohni xizmatini qilish faqat masjidda bo'lmaydi siz o'zingizni xizmatingizni ollohning buyrug'i shu mening qobiliyatim shu shu bilan dinimga millatimga xalqimga masalan yurtimga xizmat qilaman degan niyat bilan xizmat qiling ollohni xizmati bo'ladi shu allohni xizmatida bardavom bo'ling gaplar xotimul asom rizqingiz o'z uz o'zidan kelaveradi dunyo o'z uz o'zidan kelaveradi sizga va jannat sizga mushtoh bo'ladi lekin faqat uchta narsada hushyor bo'ling biron bir ish qilayotgan bo'lsangiz unutmangki olloh sizni ko'rib turibdi biron bir gapni gapirmoqchi bo'lsangiz unutmangki olloh sizni eshitib turibdi sukut qilib turgan bo'lsangiz jim turgan bo'lsangiz unutmangki olloh sizni bilib turibdi shuning uchun alloh taoloning harom qilgan narsalaridan hazar qilmasdan turib allohga qilgan muhabbatimizning davosi yolg'ondir birodarlar allohni harom qilgan narsalardan qochmasdan turib allohni sevishimiz yolg'ondir sevishimizni iddao qilishimiz yolg'ondir ollohni yo'liga nafaqamizdan o'sha nafaqa nefake qilmasdan molimizdan ollohni yo'liga sarf qilmasdan turib jannatga mushtoqligimizning davosi yolg'ondir faqirlarni suymasdan turib kambag'al beva bechora qiynalganlarni hurmat qilmasdan turib muhammad alayhissalomga qilgan muhabbatimizning davosi yolg'ondir chunki payg'ambar alayhi vassalom faqirlarni suyar edilar kibrlanmas edilar odamlarni ajratmas edilar hamma bilan barobar yoshu qari bilan boyu kambag'al bilan barobar gaplashar edilar biz ana shu yo'ldan yuraylik birodarlar doim o'zimizni hokisroq olaylik chunki bizning gunohimiz ko'p bizning xatoyimiz ko'p biz ojizmiz chunki biz bilmaymizki omonatimizni qachon qayerda qanday olishlarini bir zumda olib qo'yadi o'tirgan joyda ko'zingizni qoqmasdan olib qo'yadi alloh xohlasa shuning uchun hech bir vaqtda kibrlanishga mahalliychilik qilishlikka millatchilik qilishlikka birovni haqorat qilishga umuman jur'at qilmaylik birodarlar biz payg'ambar alayhi vassalomning mavlidlarini nishonlar ekanmiz u kishidan mana shu go'zal axloqlarni olishlikka harakat qilaylik